tong balan, erte tong balan, Bırnavo. Bırnavo siyu, Bırnavo siyu, dilrabo. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Ekran qarshisida ayni daqiqalarda bizni tomosha qilishni boshlagan aziz tele tomoshabinlar, barchangizga Ro'za-i Ramazon oylari muborak bo'lsin va biz sizga yana bir bora Aziz kun tele dasturini, yana bir yangi dasturini taqdim qilishga tayyormiz. Assalomu alaykum yana bir bora bizni tomosha qilayotgan qadrli tele tomoshabinlar. Siz 8 TV telekanaldagi Aziz kun tele dasturini tomosha qilmoqdasiz va studiyada hamkasbim Azizaxon Musayeva hamda men Hamro Mangliboyevlar yaqin soatlar, daqiqalar ichida siz bilan birgalikda bo'lamiz. Azizaxon. Demak, azizlar, bizni tele dasturimizni an'anasi bor va ushbu an'ana esa barchangizga ma'lumki, biz dasturimizni 50 daqiqalarda nafaqat yaxshi kayfiyat, balki yaxshi qo'shiq bilan boshlaymiz va keling mana shu an'anamizga rioya qilgan holatda ajoyib taronani e'tiboringizga havola qilamiz. Albatta. Ro'za-i Ramazon oylarida, bahor faslining murodbaxsh kunlarida tomosha siz bilan didor ko'rishmoqdamiz va o'z o'rnida aynan shu oyga xos va mos tarzda bitta go'zal taronani taqdim qilamiz. Marhamat, tomosha qilasiz. Klipini diqqat bilan tomosha qiling, chunki u yerda meni uchratishingiz mumkin. Marhamat. Allohning nomidan boshlaylik do'stlar, ko'zlarni quvonchdan yoshlaylik do'stlar. Allohning nomidan boshlaylik do'stlar, ko'zlarni quvonchdan yoshlaylik do'stlar. Nafratni, g'azabni tashlaylik do'stlar. Nafratni, g'azabni tashlaylik do'stlar. Oylarning sultoni keldi Ramazon. Oylarning sultoni keldi Ramazon. Zakat ihsanlar, bolsa sizde imkanlar. Közünü açın insanlar, geldi Ramazan. Günahtan bular parda, tavba kılsa har banda. Dert kalmasın bu tende, geldi Ramazan. Ay taylik köp salamat, köngel tapar halamat. Bolin doyum salamat, geldi Ramazan. Ramazon, keldi Ramazon. Shukr ayting Rahmonga,
Ramazan. Ramazan, Ramazan. Bizni endigina tomosha qilayotgan qadrli teletomoshabinlarimizga yana bir kere assalomu alaykum deymiz. Kun xayrli bo'lsin. Ertalabdan 8 TV telekanalda Aziz Kun teledasturida bizni tomosha qilmoqdasiz va Ro'za-i Ramazon oyi bilan chin qalbimizdan yana bir kere barcha 8 TV ijodiy jamoasi nomidan bizni tomosha qilayotgan qadrli teletomoshabinlarimizni chin qalbimizdan tabriklaymiz. Ro'za-i Ramazon oyi barchaga muborak bo'lsin. Bilasizmi, mana shu Ro'za Ramazon oyini o'ziga xos bir xislatlari bor. Ya'ni ro'za tutgan odam birinchidan o'zida qandaydir kuch topadi. Kun davomida o'zida sabr topadi. Undan tashqari, aynan ro'zadorlarimiz bu narsani juda ham yaxshi bilishadi. Aynan ro'zador insonlarimiz faqatgina shirin so'zlarni gapirishadi va kimgadir qo'pollik qilishmaydi. Aynan mana shu ro'za oyida qarangki, kimgadir yomon so'z ishlatmaslik, kimgadir shirin so'z aytish ham bu ham savob hisoblanadi va albatta ro'zador insonlarimiz esa kun davomida mana shunday savoblarni o'z yelkalariga olishmoqda. Albatta mana shunday savob barchamizda ko'p bo'lsin. Yana bir narsani aytishimiz kerakki, ro'za tutish aynan faqatgina ro'za Ramazon oyida emas, ayrim bir insonlar borki, yil davomida ro'za tutishadi. Haqiqatda yil davomida. Yil davomida ro'za tutish menimcha bu juda ham go'zal bo'lsa kerak. To'g'ri, o'zini... Lekin buning uchun juda ham mustahkam sabr kerak bo'ladi. Sabr, albatta. Toqat, kuch kerak bo'ladi. Lekin uni yil davomida 12 oy yil davomida ro'za tutmaydilar. O'zini tutadigan sanalari bor ekan. Aynan o'sha sanalarda ro'za tutar ekanlar. Uni nima deydi? Ko'proq mana shu soha bo'yicha ilmli insonlardan so'rab bilib olgan yaxshi. Demak, bizning Ro'za-i Ramazon oyimiz juda ham bir savobli ishlarga, xayrli ishlarga boy oy ekan. Va albatta qadrli teletomoshabinlarimiz ham bundan mustasno emas. Hozir kunda barcha ro'zador insonlarimizga mana shu oyda sabr, kuch-quvvat tilaymiz va albatta xayrli ishlarga, savobli ishlarga hamroh bo'lish uchun qalbimizdan biz ham niyat bildirib qo'yamiz. Bilasizmi, kimnidir kayfiyatini ko'tarish va uni diliga xursandchilik bag'ishida etish bu ham savob hisoblanadi. Keling, biz mana shu Aziz Kun teledasturi orqali bizni tomosha qilayotgan insonlarimizga yaxshi kayfiyat taqdim qilsak va shu bilan birgalikda o'zimiz ham qaysidir ma'noda oz bo'lsa-da kayfiyatimizni ko'tarib olsak, savobga hissamizni qo'shsak va albatta bizni tomosha qilayotgan tomoshabinlarimizga eslatib o'tgan bo'lardik. Kayfiyatingiz ko'tarilishini istayotgan bo'lsangiz, demak, siz aynan to'g'ri telekanalni tanlagansiz va to'g'ri dasturni tomosha qilmoqdasiz. Bizdan uzoqlashmang. Demak, qadrli teletomoshabinlar, ekran qarshisiga yanada yaqinroq kelib olasiz. Kayfiyatni ertalabdan ko'tarib olamiz. Bizda kulgu sahifasi. Marhamat, tomosha qiling. Mana qo'shiqlar bor. Qo'shiqlar ko'p, qo'shiqchilar ham ko'p. Lekin qo'shiqlarning ichida ham eshitadigan qo'shiqlar bor, o'chirib qo'yadiganlar bor. E'tibor beryapsizlar, mana erkak xonandalarimiz, ba'zi erkak xonandalarimiz aytayotgan qo'shiqlarni immuniteti past. Bo'sh ashulalar ko'payib ketdi. Erkak kishi shunaqa ashula aytadimi? Mana Bahrom Nazarov o'zimni do'stim, zo'r san'atkor. Ashulani qarang. Ayang edim izlaringdan. Ayrıldım. Ne takdir ki gözlerinden ayrıldım. Ayrıldım. Bana ettim buna kadar boş yaşadığından bu senin başkan arsayından mı ayrılıp kalırsın? İlk yakışık buna kadar boş yaşıyla ait adım. Bana öşe koşuk o hangi kasın fakat sözünü özgürtürüş gerek. Doğru mu? Ketmoqchiding yo'llaringdan ayirdim, ayirdim. Uchmoqchiding qanotingni qayirdim. Battar bo'l gulim.
Dese, erkek kişi şuna kadar dadırma buluş gereği de. Bundan ki yine bitti aşuleye gidip dur, bundan hem immuniteti pas. Eşit ama, sözünü karayın. Saçlarımda kollarını ızı kaldı, ızı kaldı. Vay, erkek kişinin saçı da ayal kişinin kolunu ızı kaptı. Yani bunu yapma boyunca ayal kişi saçını sıra kendi erkeğin saçını. Aksınca buluş gereğmez mi? Ya anlaşıp kaldı mı hazır? Saçlarım, ya kadar şey, saçlarımda kollarını ızı kaldı, ızı kaldı. Gözlerimde gözlerini eksi kaldı, eksi kaldı. Menden ötken evlerini mi, hayatımdan ucum yine çıkıp gitti, men bilmedim. Oy saçını silah silah çıkıp getirdi, yer bilmedi. Kanaka bugün yendi. Dede Cuhanesi hadi keleme, hadi keleme. Siz oturup duruyorsunuz, sizce kalka lar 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 hap keleme, oturup duruyorsunuz. Kaytenge ayollarımız dadıl. Bana Maluda Sol Hoca Hayvan'ı karayın. Ayol kışı bulup durup, ayet etken şurası karayın. Ah, seni sevemem deyip, ayet işte yüzünden. Niçe ayı yıldan beri öpküm keler yüzünden. Vay, seni sevemem deyip, ayet kalgın közünden. Sevdim deyip, ayetme gününce yürü vermen yüzünden. Okey, bir topi, okey, hu! Maluda Asal Hoca'yı şuna kadar yaptırıptı. Bir anda Dırşat Rahman'ım çıkıp alıp yar yarının avazı geli yaptı. Sevgenim kim gedir yar böyle yaptı. Kim gör böyle gene bilmesek yani. Öt yapman otuzdan öt yapman. Ben seni halıyam küt yapman. Yerge tek kendimesi mi küt yapsam? Acıraşı küt yapsam? Bu adı hosulu rahimanı karengin. Hay haya hay haya. Kandinglu. Davringlisi. Kandinglu ur hay haya. Hay haya hay haya hay haya. Bunu da gitar. Davringlisi. Kandeng ne var? Davrin ne sor? Hay haya! Hay haya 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 haya. Erte tong bilan, erte tong bilan bir navo. Bir navo siyu, bir navo siyu dilrabo. Kulgi sahifasidagi bir-biridan qiziqarli bo'lgan video tasvirlarini tomosha qilish jarayonida albatta siz ham bizga o'xshab bir qilib kundingiz degan umiddamiz, chunki juda ham qiziqarli videolarni sizga taqdim qilishga harakat qildik. Albatta, qadrli teletomoshabinlar, ozgina bo'lsa ham kayfiyatingiz ko'tarilgan bo'lsa, biz maqsadimizga erishmoqdamiz va bizda mehmon bor. Maxsus mehmon, demak, Gurlan tumanidan tashrif buyurgan ajoyib barber, sartarosh yigit Umidjon Rajabov hamda shogirdlari Nurbek bizning studiyamiz mehmonlari bo'lmoqda. Demak, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Demak, bugungi dasturimiz mavzusi bu erkaklar soch turmagi hisob bo'ladi. Albatta, albatta. Adashmasam. Albatta, har safar ayollar haqida mavzu qilamiz, ayollar haqida ko'rsatuv qilamiz, bizlar haqida ham ko'rsatuv bo'lsin, Azizaxon. Albatta, bemalol, bemalol. Demak, men bu yerda biroz chetga chiqaman. Erkaklar soch turmaklari haqida unchalik ma'lumotga yoki bilimga ega emasman. Shuning uchun bemalol suhbat qurishingiz mumkin, ora-orada savol berib turishim mumkin. Bo'pti. Umidjon Rajab, xush kelibsiz ko'rsatuvimizga. Yaxshi vaqt bo'ling, avvalambor. Ko'rsatuvga taklif qilganlaringiz uchun sizlarga rahmat. Bizni tomosha qilayotgan bütün Xorazm xalqiga Roza-i Ramazon oyi muborak bo'lsin deymiz. Hammani tutayotgan rozalar xayrli bo'lsin deymiz. Rahmat, sizga ham muborak bo'lsin shu o'rinda. Endi har safar biz ko'pincha san'atkorlar, ijodkorlar bilan ishlashib, ularga bir savolni beramiz. Eng boshida nima qilib kirib kelgansiz, qanday qiziqqansiz degan savolni sizga ham bersak bo'ladi aslida. Endi sartaroshlik kasbi bo'yicha yoki ota-onangizda shu kasb bo'yicha faoliyat yuritganmi? Qanday qilib qiziqish bo'lgan bu kasbga?
Şimdi sartaroşçilikka kirib kelishim bizni oila a'zolarimizda hech kim sartarosh bo'lmagan. Sartaroşçilikka umuman oila a'zolarimiz hech qaysini aloqasi yo'q. Men o'zim sartaroşçilikka qiziqib sartarosh birinchi oila a'zolarimizdan birinchi sartarosh men bo'lsam kerak deb o'ylayman. Boshqa sartarosh bo'lmagan. Sartaroşçilikka kirib kelishimga sabab boshida sartarosh bo'lishni to'g'risini umuman o'ylamaganman. Sartaroşçilikka kirib kelishim kollej paytlarida o'qib yurganimda o'zi aslida elektrosvet yo'nalishi bo'yicha, elektr tarmoqlari yo'nalishi bo'yicha o'qiganman. Shu yo'nalish bo'yicha ketib, repetitorlarga qatnab, elektr tarmoqlarida ishlashni maqsad qilib qo'yganman oldimga. Lekin orada bir soch kestirishga bordim. Alisher aka bilan bugungi kunda meni ustozim Xalifa Alisher aka bo'ladilar. O'shalarning oldiga borib soch kestirishga borganman. Soch kestirishga borib, ularni qirqqan sochlari menga yoqib qolgan. Yoqqandan keyin qandaydir bir sartaroshchilikka qiziqish uyg'ongan. Sartaroshchilikka qiziqish uyg'onib, ularning yoniga tez-tez borib turganman. Keyin ora-orada o'ylab qarasam, sartaroshchilikka qiziqishim kundan-kunga yaxshi bo'ldi-da. Keyin sartaroshchilikka shogird tushdi o'ylab qolganman. Shogird tushdi o'ylab qolib, Alisher akaning yoniga borib shogirdlikka tushganmiz. Keyin shu Alisher akani hozirgi karyerangiz paydo bo'lgan. Shu bilan sartaroshchilikni boshlaganmiz. Qarang, har bir kasbda o'zining qiyinchiliklari va oson jihatlari bo'ladi. Va mana shu kasbingizda siz qanday qiyinchiliklardan o'tgansiz, qanday yutuqlarga erishgansiz? Xo'sh, sartaroshchilikda endi hech qaysi narsaga osonlik bilan erishib bo'lmaydi. Birinchidan, endi muvaffaqiyatga erishish uchun ustida mehnat qilish kerak, sabr qilish kerak. Bizani ham endi bugungi kunda sartaroshchilik faoliyatim bir 8 yildan beri sartaroshchilik bilan shug'ullanayotgan bo'lsa, ilk bora shu ustozimizning yoniga borganimda, to'g'risi 3 oyda o'rganib chiqqanman sartaroshchilikni. 3 oyda. 3 oyni ichida. 3 oy shogird turgan. Juda ham kuchli bo'lganda aziz. Qisqa muddatmi yoki katta muddatmi? Endi qarang, har bir kasbni o'rganish uchun nafaqat qunt, nafaqat ishtiyoq va qiziqish, balki o'rganish uchun qandaydir muddat ham kerak bo'ladi. Aynan bugungi kunda shogirdlaringiz bor adashmasam. Bugungi kunda shogirdlaringiz qancha muddatni ichida tayyor sartarosh bo'lib chiqishadi? Shogirdlarimiz endi o'zi bu 3 oy degani yaxshi natija bugungi kunda qisqa 0 dan 3 oyda sartarosh bo'lib chiqish degani bu shogirdni o'zini katta bir qiziqishi bo'lsa 3 oyda chiqishi mumkin. Eng kam qisqa muddat desa ham bo'ladi. Uzun muddatni oladigan bo'lsa kimdir 5 oy, kimdir 1 yil, kimdir 2 yil yurgan shogirdlar bor. Endi o'zining qiziqishiga qarab bolalar. Agar sartaroshchilikka shuni yaxshi qiziqadigan bo'lsa, 3 oy, 4 oyda ham eplab ketsa bo'ladi. Sartaroshchilikni o'rganib, ish boshlashga tayyor bo'ladi. 3 oy, 4 oyda. Shu sohangiz bo'yicha qanday yutuqlarga erishgansiz? Endi sartaroshchilik bo'yicha yutuqlarimiz ustozlarimizdan bergan ta'limi, ulardan olgan o'rgangan narsalarimiz bilan viloyatda sartaroshchilik bo'yicha musobaqalar o'tkazilgan, viloyatda, respublikada o'shalarda qatnashib bir faxrli o'rinlarni olganmiz, 2-3 o'rinlarni olganmiz. Endi xudo xolasa oldinda respublika bolani orasida misol uchun. Nechta ishtirokchi? Xorazm viloyat ichida bo'lganda 60-70 ta sartarosh qatnashgan. 2017 respublika miqyosida 100 tacha bola qatnashgan. Ishtirokchi bo'lgan demak. O'shalarning orasida ikkinchi o'rinni olgan. Munosib o'rin egallagan. Munosib ikkinchi o'rin. Bu albatta taqsimga sazovor. Haqiqatda. Xudo xolasa endi O'zbekiston chempioni bo'lish niyatimiz bor bu yil. Endi shogirdlar bormi izdoshlar? Sizning orqangizdan o'sha sizni qatnashgan ko'rik-tanlovlaringizda qatnashishni niyat qilgan, orzu qilgan va bugungi kunda qatnashayotgan. Bugungi kunda qatnashayotgan shogirdlarimiz bor. Hozirda endi shogird masalasiga keladigan bo'lsak, endi bu sartaroshchilik bo'yicha hamkasblarimiz ham yaxshi bilishadi. Sartaroshchilikka ko'p bolalar sartaroshchilikni o'rganish uchun kelishadi. Faqat ularning hammasi ham sartarosh bo'lib chiqmaydi. Endi shogirdlar sonini oladigan bo'lsak, bir 40 tacha, 50 tacha bola ham shogirdlikka kelgan yonimizga. Lekin hammasi ham shogirdlarim sartarosh bo'lib chiqib ketmagan, chunki kasb egallashmagan. Chunki ular sartaroshchilikka
kelishidan oldin hali sartaroshchilik nimaligini tushunmagandan keyin endi bir sartaroshxonada oson kasb deb o'ylashadi-da, kelgandan keyin o'ziga yarasha qiyinchiligini ko'rib, bu kasb tanlashdan taslim bo'lishadi ko'pchiligi. Bugungi kunda endi bir 40-ta 50-tacha shogird chiqargan bo'lsak, shundan bir 20 tasini ish bilan ta'minlaganmiz. Hozirda shulardan 5 tasi yonimda, o'zim yonimga olganman 5 ta shogirdimni. Shular bilan birga ish faoliyatimiz yuritib boryapmiz. Necha yoshdasiz o'zingiz? Men o'zim 29 yoshdaman. 29 yoshda shuncha yutuqlarga erishish bu juda ham a'lo natija. To'g'risi. Rahmat. Demak, sizga savol berish niyatida edim. Ota-onangiz aynan bu kasbni tanlashingizga qanday munosabat bildirishgan? Sizni qanchalik qo'llab-quvvatlashgan? Endi menimcha sartarosh bo'lishimga onam sababchi bo'lsa kerak deb o'ylayman. Chunki men yoshligimda 5-sinfimgacha meni sartaroshim onam bo'lganlar. Onam sochimni kesib qo'yganlar. Endi bizning davrimizda unaqa sartaroshga yosh bolalar unaqa ko'p bormasdi. Endi bugun mana Xudoga shukr, bugungi kunda sartaroshchilik kasbi juda ham rivojlanib ketdi. Respublikada O'zbekiston bo'yicha sartaroshlik sohasini daje bir biznes darajasiga yetkazib qo'yishdilar. Hozirgi kunda sartaroshlar men yoshligimda shu 5-sinfimgacha onam qirqqanlar, sochimni kesganlar. Keyin shundan keyin sartaroshga borish boshlaganmiz katta bo'lganda. O'sha 5-sinf paytingizdagi sochingiz kesilgan rasmlaringiz bormi? 5-sinfda kesilgan rasmlarim bor. Ko'rib turasizmi? Ko'rsam to'g'risi kulgimiz keladi ko'rganda. 5-sinfda eng birinchi sartaroshim onam bo'lganda. Onamni o'rgangan. Hammaniki ham onasi bo'lsa kerak. Meni ham sartaroshim to'g'risi onam bo'lgan. Odam bo'lgan, onam bo'lgan. Maktabga ketishda onam tekislab qo'yganlar. Endi shu borada bitta qiziq voqea esimga tushdi. Endi yoshligimda 2-sinf edim. 2-sinf paytimda 1-sentyabr kuni maktabga borishimiz kerak. Endi yozda, yozgi ta'tilda hamma bola maktabdan dam olib, 1-sentyabrga endi hammamizda bo'ladi yosh paytimiz. Tayyorgarlik ko'ramiz. Bozorlarga borib, endi onam yangi kiyimlar, maktab formalari olib berib, o'zlarimizda ham shunaqa bo'lgan. Yangi formalar olib berib, maktabga tayyorgarlik ko'rganman. Endi maktabga bir kun qolganda, ertasi kuni 1-sentyabrdan bir kun oldin sochim kestirishim kerak bo'lgan. Keyin onam kiy oğlum özüm saçımı to'g'irlab qo'yaman deb saçımı kesishni boshlaganlar yonidan kesib boshlab lisey qilib qo'yganlar da chetini kalta qilib qo'yganlar keyin oynaga qarasam nima qildik keyin to'g'irlayman deb olib saçımı dum kichkina qilib lisey qilib tashlagan chetlarni nima qilishni bilmay keyin 1-sentyabr kuni ertalab soat 6:30 dan sartaroshxonaning oldiga borganman. Ertalab uyqudan turib, endi maktab boshlanishi kerak, lekin siz undan oldin borgansiz. Maktab boshlanishi kerak, ertalab 6:00 da, ertada 6:00 da, 6:30 da. Sartaroshni qanday o'qib borgansiz endi? Sartaroshxonaning oldiga borib, 1 soat, 1.5 soatcha kutganman sartaroshni. 1.5 soatda sartarosh keyin kelganda ochgan, keyin maktabga ulgurishim kerak, sochimni tekislab qo'ying deganimda onamni kesgan sochlariga sartarosh ham hayron bo'lganlar-da. Bu mashinkada olindimi yoki qaychidami? Yo, onam qaychida oldilar desam, sartaroshim bu uning sartarosh ekan-u deb kulganda o'sha payt. Chunki chekkalarni mashinkani razmerida qilib olganlar-da. Bir xil. Qaychida. O'qartirib. Balkim shu onamdan yuqqanmi sartaroshchilik. To'g'ri. Onamdan o'tgan bo'lishi mumkin. Qonda bor-da aslida. Bo'lmasa qiyin bo'ladi. To'g'ri, juda ham zo'r sartaroshlik kasbi hozirgi kunda hammamizga ham ishimiz tushadi. Mani shaxsan, mani hozir ham aynan shu inson, mani sartaroshim, o'shanga boshqa insonga ishonmayman to'g'risi. Aynan shu vijdon bizni sochimizni qirqadi, chiroyli qilib, tarab, nima qilib qo'yadi. Ishingizga rivoj tilaymiz, ijodingizga rivoj tilaymiz. Endi sizniki ham ijodda. Ijod hisoblanadi haqiqatdan ham. Ijodkor deganda bizda ko'pchilik inson san'atkorlarni, yozuvchilarni, shoirlarni yoki bo'lmasa dizaynerlarni tushunishlari mumkin. Ijodkor aslida oshpaz ham ijodkor bo'lishi mumkin, sartarosh ham ijodkor bo'lishi mumkin. Hattoki floristlar, ya'ni gullardan chiroyli buketlar yasaydigan insonlar ham hattoki ijodkor bo'lishadi, ular ham ijod qilishadi.
Albatta ijodlaringizga biz ham omad tilaymiz. Umid qilamizki, o'ylaymanki ota-onangiz siz bilan qanchalik faxrlansa arziydi. Chunki bugungi kunda o'zini kasbida mustahkam joy egallagan, o'rin topgan, hurmat topgan va ko'plab shogirdlarga hunar o'rgatgan inson bu juda ham nafaqat ota-onasini, balki mahalla-ko'y xalqni ichida ham hurmatga sazovor bo'lishadi. Ko'z tegmasin deymiz bir so'z bilan aytganda. Rahmat. Demak, Umidjon, hozirgi kunda bizni tomosha qilayotgan qadrli teletomoshabinlarimiz orasida ham endi sartaroshlik kasbiga mehr qo'yayotganlar bo'lishi mumkin sizga o'xshab, va albatta yosh sartaroshlar bo'lishi mumkin, shogirdlar bo'lishi mumkin. Ularga qanday maslahat bergan bo'laringiz qisqacha qilib? Endi sartaroshchilik sohasi bugungi kunda boya aytganimizdek, sartaroshchilik sohasi bugungi kunda respublikamizda biznes darajasiga chiqdi. To'g'risi, bu kasbga ko'p yoshlarimiz qiziqishi boshladi. O'zi Toshkentda sartaroshlik akademiyalari ochilishi boshladi. Bugungi kunda xudo xolasa endi o'quv maskanlariga ham sartaroshchilik yo'nalishi fakultetlari kirishi boshladi. Chunki sartaroshchilik kasbi yoshlar eng avvalo yoshlarimiz sartaroshchilikka qiziqsa muvaffaqiyatga erishishi uchun eng birinchi to'g'ri yaxshi ustoz tanlashi bilish kerak. Deb o'ylayman. Bu mening fikrim. Men fikrim eng yaxshi ustozni topish kerakda, shuni yoniga borib shundan o'rganish kerak. To'g'ri. Muvaffaqiyatga erishish uchun. Shunda inshaalloh ishi muvaffaqiyatga erishadi va sartaroshchilik yo'nalishida yaxshi natijalarga erishishi mumkin. Va albatta sabr ham kerak. Va albatta sabr ham kerak. Aytishadiku, 1% iqtidor, 99% mehnat yotadi har qanday omadni orqasida deyishadi. O'sha 1% iqtidor hammada ham bo'lishi mumkin, faqat uni 99% harakat va mehnat bilan rivojlantirish kerak va buning uchun siz aytganingizdek juda ham katta sabr, toqat kerak bo'ladi. Sabr, toqat kerak bo'ladi. Chunki endi sartaroshchilikda ko'pincha boshida daromad ko'p bo'lmaydi. Buni ko'pchilik kasbdoshlarimizdan bilishadi. Endi yaxshi muvaffaqiyatga erishgan, bugungi kunda yaxshi daromad sartaroshchilikdan qilayotgan sartaroshlarimiz ko'pchiligi bu narsani yaxshi bilishadi. Endi sartaroshchilikni boshlaganda boshida unaqa daromad ko'p bo'lmaydi, chunki o'zingizga yarasha mijozlaringiz bo'lmaydi, o'zingizga yarasha hali o'rningiz topmagan bo'lasiz. Sekin-sekin sabr qilish bilan o'sha boshidagi bir kamchiliklarga, daromadni kamligiga sabr qilib borib, o'zining ustida ishlab, keyin yaxshi daromadga o'tishi mumkin. Shuning uchun ko'pchilik yoshlar sartaroshchilik kasbini tanlaydi-da, boshlagandan keyin uzi 3 oy davomida yoki 5 oy yoki borana 1 yil davomida shug'ullanadi sartaroshchilik bilan. Keyin daromad kamligidan ishini qo'yadi, to'xtatadi, boshqa kasbga o'tib ketishadi. Lekin unaqa qilish kerak emas. Agar muvaffaqiyatga erishish uchun boshida ozgina bir sabr qilish kerak. Boshida ishlab o'zini ustida mehnat qilib, boshida daromad kam bo'ladi, keyin sekin-sekin o'zini o'rnini topgandan keyin daromad yaxshi kelishi boshlaydi. Sartaroshchilikda. Shuning uchun ko'pchilik shogirdlarimiz keladi-da, kelgan masalan bir 100 tacha bola sartaroshchilikka o'qishga topshirsa, misol uchun akademiyalarga topshirsa, endi kasbdoshlarimiz ham yaxshi bilishadi. Shularning orasida hammasi ham sartarosh bo'lmaydi, chunki uni sabr qilish jarayonidan o'tishmaydi-da. Shuning uchun sartaroshchilikda eng birinchi o'rinda katta sabr kerak bo'ladi. Erta tong bilan bir navo Bugungi kunda ish tartibingiz qanday? Necha soat ishlaysiz va ishingiz sizni hayotingizga, oilaviy munosabatlarga qanday ta'sir qiladi? Bugungi kunda sartaroshchilik bo'yicha o'zi aslida sartaroshchilikdan boshqa qiladigan kasbim yo'q. Endi o'zimga yarasha asosiy kasbim sartaroshchilik. Undan tashqari boshqa hobbilarim bor. Endi kitob o'qishni yaxshi ko'raman, orada bir kitob o'qib turaman. Meni ish vaqtimga keladigan bo'lsa, ertalabki 8 dan kechqurungi 8-9 gacha ishlayman ish vaqtim. Uni u yoqda uyda bo'laman ko'proq. Endi mijozlarning talabiga qarab, bir kunlari kechroq 10-11 gacha ham ishlagan paytlarimiz bo'lgan. Ko'pincha endi shu ertalabki 8 dan kechki 8 gacha ish vaqtim belgilangan.
Daromad yaxshi hozir kunda. Biznesga aytilmagan sabrni tagi sariq oltin deb, o'shaning uchun sabr qilish kerak, boshida mashaqqat, mehnat qilish kerak, ammo undan keyin uni rohatini ko'rasan deb aytishgan ota-bobolarimiz. Va hozir kunda aynan 2022 yil yoshlar, ko'pincha endi yoshlar bilan ishlashasiz. Yoshlar qanday soch turmaklarini so'ramoqda sizdan yoki siz ularga qanday soch turmaklarini tavsiya qilmoqdasiz? Bugungi kunda endi yoshlarimiz ko'proq endi mijozlarimiz keladi. Mijozlar kelganda mijoz kelib o'tirgandan keyin birinchi navbatda so'raladi. Sochingiz qanday turmak qilib qo'yibsiz? Qanday usulda qirqib qo'yishdi? So'raymiz mijozdan. Endi doimiy mijozlarimiz bo'lsa bilamiz. Uni qanday soch turmakda yurishini bilamiz. Endi yangi mijoz kelsa undan nima xohlashini so'raymiz. Shunga qarab ish qilamiz. Lekin men ko'proq o'zim tavsiya qilaman mijozlarimga ko'proq klassik uslubda soch kestirishni yoki klassik uslubda soch turmak qilib yurishini ko'proq tavsiya qilaman. Qarang, qizlarda shunaqa bo'ladi, salonga boramiz soch turmaklatish uchun, lekin nima qanday turmakni xohlayotganimizni o'zimiz bilmaymiz. Borganimizdan keyin master bilan maslahatlashib. Maslahatlashmaymiz, o'zingizga yoqqan narsani yarating deymiz. Ana shu joyda ijod qiladi o'zingiz. Mana shunday joyida sizga kelgan mijozlaringiz qanday turmak qilamiz degan payti bilmayman deb javob bersa, qanday turmaklarni tanlaysiz? Yoshiga qaraysizmi, yuzini tuzilishiga qaraysizmi, gavdasiga qaraysizmi? Eng yoki kasbiga qaraysizmi? Eng birinchi navbatda uni yuz tuzilishiga qaraladi. Yuz tuzilishiga va yoshiga qaraladi. Ko'proq men yoshi bilan yuz tuzilishiga e'tibor beraman. O'sha yuz tuzilishiga qarab soch turmagini qilib beraman. Ko'proq shu klassik uslubda ishlayman. Demak, klassik uslubdagi soch turmagi har qanday yuz turiga to'g'ri keladi. Har qanday yuz turiga to'g'ri keladi va har qanday yoshdagi yigitlarga yoki katta yoshdagi insonlarga klassik uslubda qirqilsa, soch kesilsa yoki turmak qilinsa, menimcha ularga yarashadi deb o'ylayman. Klassik uslubda demak, hamma soch bir xil kesiladi. Yo'q, hamma soch bir xil kesilmaydi. Klassik uslubda ham tushuntirib bersam, sizga kaltaroq yoki uzunroq qo'yishimiz mumkin. U ham yuz tuzilishiga qarab razmer tanlanadi sochni. Demak, bu Nurbek sizning shogirdingiz, to'g'rimi? Ha, bu shogirdimiz Nurbek. Bugungi kunda 1 yildan beri faoliyat qilib sartaroshchilik bo'yicha yonimizda sartaroshchilik bilan shug'ullanyapti. Qarang, juda ham qiziqarli savol paydo bo'ldi. O'zingizni sochingizni kimga ishonasiz? O'zimni sochimni bugungi kunda 3 ta shogirdim bor. 3 ta shogirdimdan bittasi oladi. U bo'lmasa bu bo'lmasa u 3 ta zilki kestiraman sochim. Shogird ham ularning orasida bor. Ularning orasida Nurbek ham bor. Juda ham yaxshi xabarlar. Juda ham yosh bo'lsalarda, demak, shu kasbni ustozini ko'nglidagiday qilib soch kesishni o'rganib, demak, shu kasbni deyarli master hisoblanibdi. Ustoz sifatida, demak, o'zini kasbini egallab olibdi. Juda ham yaxshi. Nurbek, aytingchi, ustozdan mamnunmisiz? Ustozni o'zingiz topib kelganmisiz yoki sizni ustozni o'zi topganmi, qanday bo'lgan? Endi ustozni biz topganmiz. Qattiqqo'llik bor, masalan, ishga kechikkan paytda yo bo'lmasa ishdan besoroq ketgan paytda jahl qiladi. Endi biz noto'g'ri tushunmaymiz, to'g'ri, endi bo'lib turadi-ku bu holat. Aynan qaysi jihatlarni ustozni yoqtirasiz? Qaysi jihatlarni o'zingizda bir ko'rishni xohlaysiz ustozni? Endi yoqadigan jihatlari shu ish paytida o'zimni nima deydi, soch turmak chiqargan soch turmagimni ustoz baholaganda zo'r chiqibdi deb aytdi. Maqtovlari yoqadi demak, maqtovlari yoqadi. Maqtov hammaga yoqadi. Qarang, faqat haqiqatni gapirasiz hozir, to'g'risini aytib berasiz. Ustozingizdan eshitgan eng qattiq qo'pol so'z sizga nisbatan. Eng qo'pol so'z ishga kechikkan paytimda bo'lgan. Qancha ko'p tez-tez kechikib qolib turasizmi? Endi ko'p bo'lmaydi-ku, endi ayrim hollarda. Hozir siz maktabdan o'qiysiz, to'g'rimi? Ha, maktabda. O'shaning uchun kech qoladi-da. Maktabdan o'qiydi hali. Nechinchi sinf? 11. 11-chi sinf. Qarang. Demak, 10-chi sinfda boshlagansiz bu kasbga qiziqib o'rganishni. Yo'q, bu kasbni 2020-yilda. 2 yil oldin. 9-chi sinfda adashmasam-a? Endi bugungi kunda
sattaroshchilik bo'yicha yana bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Shogirdimiz Nurbek hozirgi kunda 17 yoshda. 17 yoshdalar sartaroshchilik kasbini tanlash uchun yoshlikdan boshlasa ko'proq muvaffaqiyatga erishishi mumkin. Oddiy misol biz o'zimizni ham oladigan bo'lsak, shu shogirdimizga qaraganda sal kechroq boshlaganmiz sartaroshchilikni. Shu kasbni hunar o'rganaman degan bola qancha ertaroq hunar o'rgansa, muvaffaqiyatga shuncha erta erishadi. Deb o'ylayman. Bugungi kunda mana Nurbek shogirdimiz mana 17 yoshda, 17 yoshda o'zi yaxshi natijalarga erishishni boshlagan. O'ziga yarasha mijozlari bor, o'ziga yarasha daromadi bor bugungi kunda. 17 yoshli bolaga menimcha hozirgi kunda daromad qilib, uyga bir 2 so'm daromad olib borish katta bir yutuq desa ham bo'ladi. To'g'risini aytganda. Shuning uchun hozirgi kunda o'zimizni O'zbekiston yoshlariga bugungi kunda tavsiya qilishimiz mumkin. Har qanday hunarni o'rganish maqsadlari bo'lsa, ertaroq borib hunar bilan ertaroq shug'ullanish kerak. Qancha erta shug'ullansa, shuncha ko'proq muvaffaqiyatga erishadi. Aytadiku, yoshlikda olingan bilim toshga o'lgan narsadir. Bugun juda ham ko'p maqola aytib bordim, to'g'risi. Yo'q, haqiqatan ham qancha erta boshlasa, shunchalik tajribasi katta bo'ladi. Yoshi katta bo'lgan sarin tajribasi ham o'zi bilan birgalikda o'sishni boshlaydi. Aynan Nurbek sizning yoshingizga yetgan paytda tasavvur qildim qanday ustozlik maqomiga erishishi mumkinligini. Albatta nasib qilsin ana shunday ustozlik maqomiga erishish. Keling, biz bugun soch turmaklari haqida gaplashdik, faoliyatingiz haqida gaplashdik, lekin eng qiziqarli joyi ming bora eshitgandan bir bora ko'rgan yaxshi deyishadi. Agar mumkin bo'lsa, bizga bitta master klass ko'rsatib bersangiz juda xursand bo'lgan bo'lardik. Demak, juda ham ayni muddao bo'lardi Azizxon. Demak, qadrli tomoshabinlar, bizni ko'rsatuvimizni mehmoni Mijon Rajabov, o'z ishini ustasi Nurbekjonni sochini chiroyli qilib turmaklab qo'yadi. Bizdan uzoqlashmang, bu sahifamizni albatta tomosha qiling. Marhamat. Demak, bizni endi tomosha qilayotgan qadrli teletomoshabinlarimizga yana bir kere kun xayrli bo'lsin deymiz. Barchaga roza-i Ramazon oyi muborak bo'lsin. Bizni mehmonimiz Mijon Rajabov va Mijon Rajabov o'z qo'llari bilan shogirdlarini sochlarini chiroyli qilib turmaklab qo'ydilar. Mijon, aynan bu soch turmagi qaysi turga kiradi? Bu soch turmagi o'sha aytganimdek klassik uslubga kiradi. Ko'proq kuyov bolalarga ko'proq shunaqa soch turmaklarni tavsiya qilamiz. Talabalar, kuyovlar. Menga ham yoqadi shu soch turmak. Sizniki ham klassik tarzda adashmasam. Boshlovchilarga. Albatta. Boshlovchilarga. Sartaroshlarga ham adashmasam, o'zingizda ham
klasik soç turu. Ko'proq klasik. Sartaroshlarga ham demak. Sartarosh deganda to'g'risiz bir odam bir boshqacha insonni gavdalantiradi. Ko'zining oldida bir nima deydi sochlari bir zamonaviy Yevropacha bir ko'rinishda, lekin har xil bo'yalgan. Ijtimoiy tarmoqlarda ko'rganmiz. Sochlari mana bunday va uchlar har xil rangli sochlarni. Endi u soch turmaklari ko'proq endi ko'proq musobaqalarda, konkurslarda qilinadigan dinamik soch turmaklari hisoblanadi. Dinamik yoki hozirgi kunda ko'proq yoshlar orasida urfga kirgan fade usulda qirqilyapti sochlar. Endi fade usuli chekkalari yoni lesi olinadi, tepasi qolinadi. O'sha fade usulda olinyapti. Endi ko'proq men o'zim ishlaydigan yo'nalishim klassik uslubda ko'proq ishlayman. Chunki klassik uslubda soch kesilsa yoki turmak qilinsa, bizning ko'proq o'zbek yigitlarimizga, o'zbekchiligimizga, millatimizga ko'proq to'g'ri keladi deb o'ylayman. Mentalitetimizga to'g'ri keladi. Mentalitetimizga ham to'g'ri keladi. Masterclass uchun katta rahmat. Menda bir yaxshi taklif bor. Bizning oldinda bu qiziq sahifasi kutmoqda. Agar qarshiliklar bo'lmasa, birgalikda va eng asosiysi bizni tomosha qilayotgan tomoshabinlarimizni ham taklif qilgan bo'lardik. Bu qiziq sahifasini tomosha qilishga. Bu haqiqatan ham qiziq. Tomosha qiling qadrli tomoshabinlar. Tong bilan, erta tong bilan bir navo, bir navo, bir navo siyu, bir navo siyu dilrabo. Demak, qadrli tomoshabinlar, aziz kun tel dasturi davom qilmoqda va bizning mehmonimiz Umidjon Rajabov, o'z ishining ustasi barber sartarosh. Umidjon, endi kelgusidagi rejalar, maqsadlar qanday endi? Kelgusidagi rejalarimiz, maqsadlarimiz, xudo xolasa, shu kasbimiz bo'yicha xalqaro turnirlarga chiqib, faxrli o'rinlarni olish, xudo xolasa. Undan keyin bir yana bitta niyat qilib qo'yganman, xudo xolasa bir sartaroshchilik kasbini yanada yoshlarimizga o'rgatish, yoshlarimiz orasida shu kasbni rivojlantirish, shu jumladan o'zimni xudo xolasa bir kichkina bir sartaroshchilik bo'yicha akademiya ochish niyatim bor, xudo xolasa, maktab ochish niyatimiz bor. Xudo xolasa kelgusida qilishni niyat qilib qo'ygan maqsadlarimdan bittasi shu bo'ladi. Demak, shogirdlar sonini yanada ko'paytirish. Shogirdlar sonini yanada ko'paytirib, endi jamiyatimizga ko'proq hunarmandlarni olib kelish maqsadidamiz. Va eng asosiysi ish bilan ta'minlanadigan insonlar soni ko'payishi. Albatta. Va albatta ham qaysidir ma'noda ko'plab oilalarga va ko'plab insonlarga nafaqat moddiy taraflama yordam bo'ladi, balki ularning hayotlarida yangi burilish, yangi o'zgarish va juda ham bir kerakli hunarlardan birini o'rganishga sabab bo'ladi. Shunday. Maqsadlar, rejalar yomon emas. Sizga kuch-quvvat tilaymiz bu yoqda. Rahmat. Ishdan charchamasdan, ijoddan charchamasdan, kelajak avlodga, yoshlarga mana shunday hunarmandchilik, ya'ni sartaroshlik yo'nalishi bo'yicha bor sir-sinoatlarni o'rgatib, ularni ham yuksak, yetuk sartarosh barber qilib chiqarishingizga tilakdoshmiz va o'z o'rnida mana shu kameraga qarab turib, yurtdoshlarimizga tilak tabriklar bo'lsa, ustozlarga tilak tabriklar bo'lsa, bemalol yo'llab qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Avvalambor sizlarga ham shu ko'rsatuvga taklif qilganlaringiz uchun rahmat. 8TV kanal ijodkorlariga sizga ham rahmat tashrif uchun. Omad ishlariga. Shu bugungi kundan fursatdan foydalanib, endi men onajonimga, dadajonimga, opamlarga, butun oila a'zolarimga salom yo'llayman va ota-onam meni shu kunga kelishim uchun qilib qo'ygan mehnatlari, yordamlari, ularni shu kunga olib kelgan tarbiyalari uchun ularga kattakon rahmat aytaman. Shu fursatdan foydalanib, butun Xorazm xalqiga, yurtdoshlarimizga Ro'za-i Ramazon oyi muborak bo'lsin deymiz. Ularni tutgan ro'zalari xayrli bo'lsin, savobli bo'lsin deb qolamiz. Shu jumladan o'zimiz ishlayotgan joy Masterik saloni sartaroshxonasidagi butun jamoamizga, Nurbek, Botirbek, barcha shogirdlarimizga hammasiga omad tilayman. Ularni kelajakda xudo xolasa katta-katta marralarga, katta-katta yutuqlarga erishib, kasbini zo'r ustasi bo'lib, kasbidan yaxshi natijalarga erishib, kelajakda bir jamiyatimizga, xalqimizga bir yaxshi xizmat qiladigan kerakli insonlar bo'lib chiqishini tilakdoshiman.
Katta rahmat. Chiroyli suhbat uchun, alohida tashrif uchun alohida katta rahmat sizga. Albatta tilakdoshimiz mana shu oldingizga qo'ygan maqsadlarni barchasiga birin-ketinlikda ketma-ket erishasiz degan umiddamiz. Demak, bizni kuzatayotgan tomoshabinlarimizga ham oldingizga maqsadlarni mana shunday keng olishingizni va maqsadingiz sari ilg'am qadam tashlashingizni biz istagan bo'lardik. Chunki azal-azaldan aytilgan so'z bor, maqsadi yo'q insonlar maqsadi bor insonlarga xizmat qiladi. Demak, har qanday maqsadli inson hayotda hech qachon yiqilmaydi, qoqilmaydi va yutqazmaydi. Biz esa sizni ana shunday eng go'zal maqsadli insonlar qatorida bo'lishingizni tilakdoshimiz. Shu o'rinda Azizaxon, bizni ko'rsatuvimiz ham o'z nihoyasiga yetib bormoqda va o'z o'rnida bizni homiylarimiz Omad Media studiyasiga, fotopavilyoniga tashakkurlarimiz qoraytamiz. Aynan shu joyda biz mana shu ko'rsatuvimizni Aziz Kun tel dasturini suratga olmoqdamiz. Yana bir bora Omad Media studiyasi barcha ijodiy jamoasiga va bizni tasvirga olayotgan barcha operatorlar jamoasiga, montaj xodimlariga ham o'z minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Ro'za-i Ramazon oyi yana birga barchaga muborak bo'lsin va dasturimiz so'ngida bitta chiroyli tarona bilan yakun yasaymiz. Albatta, dasturimizning ilk daqiqalaridan biz chiroyli taronani e'tiboringizga havola qilgan edik va dasturimiz yakunida ham ana shunday go'zal taronalardan birini e'tiboringizga taqdim qilib, shu bilan Aziz Kun dasturini yakunlaymiz. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling. 8-chi telekanaldan uzoqlashmang. Xayr azizlar. Erta tong bilan, erta tong bilan bir navo, bir navo, bir navo siyu, bir navo siyu dilrabo.